Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Biz bugun bozorda turibmiz. Eng zo'r, eng sifatli va eng arzon Akfa narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Hamda o'rnatish ustalari ham, umuman tez jarayoni ham, sizlarga hammasiga garantiya berilgan mana shu yerda Akfa seximiz bor. O'zimizning Nurbek akan sexlari. Bu yerda va tushuntirib o'taraman qo'shni adresini. Mana shu ko'cha Akfa ko'cha deyiladi. Bu tomon bozor stankasi. Samarqand avtobuslar turadigan stanka. Mana bu tomon Dehqon bozordan kiradigan tomon. Bu tomon Dehqon bozor tomonidan shunday kirganda, Dehqon bozordan kirganda mana shu chap tomonda birinchi do'kon. Birinchi do'kon Akfa do'koni. Mana shu yerda xohlagan assortimentda, xohlagan rangda, xohlasangiz plastik, xohlasangiz Akfa, umuman bez razisi, xohlagan razmerda domlargacha ham chiqarib berishga imkon yetadigan seximiz bor bu yerda. Bu yerda mana shu mahsulotlarni ham hammasi shu Nurbek akamizga tegishli. Mana shu bu tomon ham Lubov tomonlama domlarga deysizlarmi, magazinmi, uymi, xonadon farqi yo'q. Hammasiga idealni konkretni qilib, mana shuni pishiq-pishiq materiallardan chotki qilib chiqarib beradigan Nurbek akamiz bo'ladi. Mana hozir sexda ish jarayoni ketyapti. Bu yerda ham Nurbek akam o'zidan to'liq ma'lumot olamiz. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar. Nurbek aka, bir ma'lumot berib yuborsangiz, hamma narsalarni haqida, bu sifati qanday, narxlari qanday, u yetkazib berish dastavkalar qayergacha, qanaqa uylarda, qanaqa domlar, nimalar olasizlar, hammasini tushuntirib bersangiz aka. Assalomu alaykum, hurmatli boshqozlari, hurmatli vatandoshlar. Biz Samarqand viloyat Qozog'on tumanida mana shu Akfa ishlab chiqaramiz. Elga xizmat qilamiz. Zakaz olib turib, dastavkalari, o'lchamlari, zakaz o'lchab, borib o'lchab kelishlari bepul xizmati ichida bo'ladi. Qalin profillardan har xil mustahkam qilib, Akfa plastik, alta plastik hammasidan yasab beramiz. Ichlar voice metallar solgan holda yasab yetkazib borib beramiz. Xudolasa. Buni aka, bular narxlari bilan bir-bir o'xshab tanishtirdi. Ha, xo'p. Bu kvadrat metri Akfa plastik, oq. 100% metal solinadi ichiga. Ikkita oynalari ikki qavat bo'ladi. Dorilari qayta terlamasligiga 100% kafolat beramiz. Sifatiga mustahkamligi. Ha, buni kvadrat metri 730 000, 740 000 shunday. Ko'proq bo'lsa 700 000. Shu atrofdan obod kanaldan kelishtirib beraveramiz. Biz hozir turyapsizlar, zakazlarimiz juda ham ko'p, xudoga shukr. Masalan, bitta katta obyekt olsak, bitta uy olsak, optim uy 15 kun, 20 kun ishida qilaveramiz. Masalan, zakazga qiziqib 4 kun, 5 kun deb turib, kechiktirib, u narsa bo'lmaydi. Ha, yolg'on gapirish kerak emas. Ugazi hafta 10 kun, 15, 20 kungacha boradi. Chunki Abiyomga qarabdi. Masalan, bitta ikkita zakazlar bo'lsa, 3 kun, 4 kundan kichkina-kichkina zakazchilar bo'lsa, tezlashtirib olib borib beraveramiz. Endi el bilan ishlaymiz. Ko'p zakazimiz ko'p. Mana shu profillardan foydalangan holda apparaturalarni o'tishim kerak. To'g'risi men o'zim ham masalan xabar qilaman. Normalni ishlaydigan qutani, normal turmani hamcha zakaz ko'p bo'ladi. Endi bu reklama nima uchun? Misol, men faqat zakaz olish uchun emas, shu bir xalqqa bir ko'rsataylik degan maqsadda reklama bo'lyapti. Shunday. Chunki maqsad umuman sifatda usta qamlashni alaymiz. Xuddi shunday, ha, xuddi shunday. U masalan 4 kunda, 5 kunda qilib beramiz deb zakaz olib qoladi, keyin cho'zilib ozroq ko'ngilsizliklar bo'ladi. U narsa bizda unday narsa bo'lmaydi. Sababi to'g'risini aytamiz. Masalan, bitta uyiga qarab, kvadratiga qarab, ramka eshiklar soniga qarab 15 kun, 20 kun nimasida yasab beraveramizda. Mana shunday ramkalar, oppoq ramkalar bular. Oppoq ramkalarda ham misol uchun rangida hech qanday razisi bo'lmaydi, yo bo'ladi rangi. Ranglarda hech qanaqa razisi yo'q. Yo'q, masalan rangida, ha, bu masalan Akfa plastik oq rangi, masalan 730 000, 720, 740 000 shunday. Optim bo'lsa 700 000 gacha kvadratiga
Yasabiramiz. Endi tashqarida ham ramkada bor ekan. Ular bilan bir ma'lumotni berib o'ting. Hozir. Mana bu alta plastigimizni kvadrat metri 850 mingdan, agar manshi qolsanda bo'lsa, kvadratini 200 mingdan ham qiramiz. Sababi kuzlar katta, asosan profillarimiz kamera ishlatilganligi sababli kvadratini 700 mingdan ham qiramiz. Manshi qolsanda bo'lsa. Bular ham shu. Bular kichkina fasonchalar kvadrat metri 830-850 shu atrofida. Donaga bo'lsa, agar o'tdim bo'lsa 800 ming. Hozir bularning hammasi zakasga ketyapti. Zakasga ketyapti. Malla ranglarimiz 100 ming razinsa qilar kvadratni. A bu mokrilar chaqin. Bular mokrilar eshiklarda kvadrat metri 830 ming, bular ramkalar 700 ming, 730 ming. Soniga Bular hozir plastikmi nima bular? Bu alubis profilimiz alyuminiy. Eshiklarga, obishni uylarga, hozir katta zdaniyalarga, ofislarga ham hozir mana shu rang juda ko'p ishlatilyapti. Klientlarimiz ko'p. Uydagilarda ham hozir hammasi shu to'rlarga kelishyapti. Berdi ham. Lekin haqiqatan adolatga qat'a. Ha, berdi ham shu o'tomonlarga ham terib qo'yibmiz. Ha. Behlarda ham hammasi zakazga, mana shu ilga yasalyapti. Zakaz. Ajabiyotli. Ha, bular ham polnosi. Hozir bular ham shu. Akfa bilan qarang, 2 xil bo'ladi-ku buni. Shuni narxlari qanday bu yerda? Ha, bu yerda bu Alubis profilimizda kvadrat metri eshiklarni kvadrati Alubis profilimizniki 820 shu atrofida. Hajmiga qarab ko'p bo'lsa kelishtirilar. Donaga 5-4 so'm qimmatroq bo'lar. Alyumin antrasit profilimizda eshiklarga kvadrat metri 850 ming so'm. 850 ming so'm. Ramkalargacha 750 ming so'm. Agar akfa bo'lsa. Akfa sababi akfaligi uchun endi akfa brend narsa sifatiga sifatga qolib beramiz. Bu yerda ham zamoklar. Bu yerda qolamiz mana kiyim-kechak qop qum naqqa kiyim-kechaklar. Yem malol mana shu yerda. Интервью берем. А? Мне интервью берем. Интервью берем. Здоровсыз. Берде, ешкте. Ешкте замоклары, сыпатлы, ручкалары, устах кемпып. Закат шундай олынга резиналардан файдаланып. Тұрамай, бір қыл. Pasini alkafanqa bering deydi, endi bir xil aytadi, senga oyna bo'lsin deydi. Sifatiga qarab, mazga qarab zakaz olaveramiz. Qarachi, yetkazib berish xizmatlari, ustanovkalar hammasi. Hammasi ichida, zakaz o'lchab kelish, yetkazib olib berish ichida, dostavkalar ichida. Chet viloyatlarga ham kirib kelyapti, Surxondaryo, Qumqo'rg'on degan joylarga. Dostavkalar qanaqa bo'ladi? U yoqlarga ham ichida shu obshi. Borlarni o'rnatdilar. Shu kvadrat, shu summa. Hech qanday farqi yo'q. Nurbek akamiz boshqa viloyatlarga ham dastavkalar bilan ichida turib, olib qurib berib kelgan. Jizzaxga aloqaga chiqurasizlar. Mana shu pastdagi nomlarga. Shotlankalardan ham foydalanamiz. Shotlanka profillarimiz ham bor ichkarida. Hozir mana elimizga yasalyapti. Shu. Bu endi oynalarni ichlariga solinadi. Oynalarda chilariga solinib nima qilinadi? Patagoniklarimiz ham bor bizda. Mana bu. Ha, patagoniklar ham bor mana. Ha. Patagoniklar rangda. Ha. Patagoniklarimiz ham bor. Tak. Qarach, ramka bo'yicha shunday sizga murojaat qilsa bo'ldi-ga. Bo'ldi. Qolgan stillar. Bu bular masketli profillar. Haligi. Masket pashsha. Chivin pashshadan quruqlaydi-da. Yozdikiniga. Nabile. Berdi ham shu hozir ish jarayonlarimiz ketyapti. Eshiklar tayyorlanyapti. Bu yerda bu payka jarayonlarimiz mana bu plastiklarni payka qilamiz. Bu yerda apparat bilan hamma apparatlar ishlangan. Apparaturalar bilan bu alyuminniki, u plastikniki o'z xonamizda turibdi. Yasab, chiroyli qilib dastavka qilib qurib beramiz, ustanovka qilib. Nega? Mana atxotlardan biz ish ketib yotgan. To'xtamaymiz. Ha, ishimiz juda to'g'ri. Ha, yerda. Ha. Hammasini
Sizlarga ne korktayız, sizlerin burada acayip çok bir şey yapamaz. Başka çabuk o, açılıkla buna kalmayın. Şimdi, şimdi. İdeanını keseler, burçak mı burçak? Hmm. Evet. Verdiğim zamanlar koyul yaptı, hazır. Tamam. Stiklara geç, fıska falan bir amız bana ke, bir mal ol. Stiklarına. Ah kursatsanız. Ye gel yok. Stiklara geç. Geç fıs. Ya ama ne zaman kaptarak mı? Pastayı mı mı alıp uçurarsınız? Telegram, WhatsApp, ama numaraları var. Katolog taşırsanız, katolog taşıp bir adı. Kapılgan aynlarınızdan. Kızma kılır amız. Bana 12 işçiler gel, bana 12'lik profillerimizden var. İşçiler gel. Ha, bu iş kim abi? Kvadrat metre, kvadrat metre. Eğer bu rengden bulsa, bu antrasit, zolotay duptan bulsa, alüminyum, 12 kerek profillamız, kvadrat metre 1 milyondan. A oklar bulsa 900 milyondan kabiramız. Bu antrasit. Cüda kalın, doğrusunun timirden bakıyor. Timirden bakıyor ki yok şeydi. Umuman taşlamaydı, pişeymaydı. İsve, hoklasa içine bayağı sıklık tamamlayıdıkan pinapikslerden soğuk bir amız bunlardan. Plasmasından nimalardan soğuk sıklıkta tamamlayıdıkan. Pinapikslerden. Pinapikslerden soğuk bir amız mustahkem kıp. Çıraylı kıp bir amız. Evet gel bak. Evet. Bir mağala kıp çıkarsızlar. Pazar var Cuma pazarıda zaten. Pazar var Cuma pazarıda. Bir mağala kıp çıkıp. Hemen kızına kuleydiğen bulsa akı boyunca. Bir daha bir şey olursa ne olacak ya? Ama ben şu an tarafımız, sorumluluğumuz da sana mı?